Assalomu alaykum, akaga gap tashqozlar. Mana shunchalik bozorga bordim, Farg'onadan kelishdi akalar, Rossiyada pomni ko'ryaptikan. Mani videolar yoqqanligi uchun muxlis ko'payapti. Keyin yaxshi odam ekanman, yaxshi joylarga chaqirishyapti, borib maslahat berib, kaptar temasda gapirib beryapman. Shunchalik videolarni ko'rib mazza qilyapti o'rtoq, deb sovg'a ham olibdi o'rtoq. Kasbikoriga, umriga, rizqiga Alloh baraka bersin. Nima niyat qilgansa, Alloh taolo niyatlariga yetsin. Amin. Allohu akbar. Muhammadjon ukamni ham tan jon sog'sin, ruzi olsin. Nima niyat qilgansa, Alloh taolo niyat yetsin. Allohu akbar. Akalar sovg'ani ko'rasizlar. O'rtoq o'zing boq. Mazza qilib videolarni ko'ryapman, o'tirib olib. Videolarni ko'rib mazza qilyapman, azim akam ko'mimiz deyishdi. Bo'pti o'rtoq, masa san uchun kattaroq olyapman dedi. Karobkada olib keldi, mashinasini olib tashadim. Xudo xolasa inshaalloh nasib qilsa ko'rsataman. Yoqsa lak bosasizlar, yoqmasa lak bosmaysizlar. Oh, mashaalloh. Lak bosadigan ekan. Haqiqat lak bosadigan ekan, o'g'lim. Mana qizil hakka. Oh, mashaalloh, moda ekan. Moda. Ana akalar, ana katta. Ana akalar katta, sovg'ani dadasi. O'rtalarimiz bor, o'rta, mana boqqin dedi. Kimlardir ishlasa mazza qilsin. Bu katta pul, mashina, boylik. Hammasi topiladi. Aka-uka mehr oqibat ota-ona topilmaydi. Mana akalar ko'ringlar. Videolar bobolalar bitta obuna bo'lib lak deb asoringlar.